Burada amatörlük oğuzdan yaşlı, bir sözü oğuzdan. Oğuzya sözünle, oğuzya sözlerle, açarı bana hatta bu oyunu yapmadık sözlerimiz. Bilas mı? Hatta bir profesyonel ya, yapma ot geldi. Hatta koşma. Dövletler arasında var da yapma ot geldi. Çünkü onun familisi mi şartlarını arasında var. Familiyesi bu işte tabii var yapma ot geldi. Bunlar payda ya, onlar turgen jurnalisti de tohtensiz. Ben şu muşkan sizi yapmışsınız. Siz ne olur ki orası? Da doğru koş geçmiş. Getirat, yine sorun Hozir men sizga reket so'zini yozib bering, desam yozib beramiz. Men sizga savol beraman, siz javob bermaysiz. Mana ko'rasizmi, siz javob bermayapsiz. Savolga javob emas gap. Siz savolingizni birinchidan noto'g'ri savol. Bu odam adashib ketgan xatoda. Endi banki buni bitta orden deganmi yoki savolimni tahrir qilishga emas, siz javob berishingiz kerak. Xo'sh, sizga javob beraman. Siz javob berish uchun mas'ulsiz, bizga javob olgani kerak. Juda ham yaxshi. Bering savolingizni. Savolim shu ordensizni va ordensizlar qanchalik bilan ochiqadi? Mana men siz shuni savol beryapsiz, to'g'rimi? Mana shunaqa so'zga qanchalik bir-biriga yaqin? Bitta so'zda xato. Bitta harfida. Boshqa bo'lgani uchun. Kechirasiz, bir marta adashish mumkin, ikki marta adashish mumkin. Qayta-qayta bu so'zni takrorlash. Ayrimlarning ismi sharifini aytayotganda ham qayta-qayta boshqa narsa aytaveradi, pokaz siz to'xtang. Siz noto'g'ri aytyapsiz, bu balki boshqacha aytmoqchi edursiz, deb aytsa boshqa. Mana ko'p holatlar ko'ramiz, jurnalistlarni qarang. Mana keling, siz menga savolga javob bermadingiz. Boshqa viloyatga gapirib borishim mumkin. Balki order so'zi bilan orden so'zining farqiga bormasman? Balki bormasman. Jurnalist o'sha yerda intervyu olganman. Menga u vaziyatda gapirib beradi. Men bu sohani mutaxassis emasman. Order so'zi bilan orden so'zining farqiga bormasman. Lekin maqolangizda yozgansiz. Balki keyin aniqlagandir. Balki buni so'rab olish kerak edi. Bu mani mas'uliyatimga kirmaydi. To'g'ri kelmaydi bu narsa. Kechirasiz, order so'zi bilan orden so'zini farqlash, bu yerda respondentni javobini postingizda yozibsiz-ku shu narsani, noto'g'ri gapiryapti. Ayni damda o'sha damdagi vaziyat haqida gapiryapmiz. U yerga borgan muxbirimiz orden so'zi bilan order so'zini ma'nosini chaqishga muxbir kimida o'tdi? Emas. Muxbir kimida? Kechirasiz, biz hozir jiddiy intervyu olamiz. Yo'q, siz o'zingiz bordingizmi? Muxbirga hozmasiz. Muxbir shaxsiyati naqadar bu yerda qiziq. Mana hozir men sizga bitta narsa o'y beraman. Muxbir shaxsiyati, kechirasiz. Muxbir shaxsiyati yo'q, sizlar bizning xodim shaxsiyatiga tegansiz post orqali. O'shanga men aytaman, mana hozir menga xodim telefon qilgan. Mana siz men jurnalistman, siz mana qara eshitdingiz. Mana eshitdim. Men qushtoshlikda bo'lgan yo'qligi, hech kim qolmadi, o'shanda eshitdim. Sizlar harakatingizdan oqibatda. Kechirasiz, mana eshitdim. Buni keyin eshitishimiz mumkin-da, mana qarang, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytadilar, mas'ul shaxslar, amaldorlar har bir harakati bilan mas'ul, o'zini xizmati bilan u qanday xizmat qilayotgan bo'lsa, mas'ul har bir gapiga mas'ul bo'lishi kerak. Oshkoralik degan yaqindagina mana qonun qoidalari. Keling, men sizga savol bering, nimaga siz bizning xodimimizning shaxsiyatiga tegadigan narsa yo'q? Siz ichki ishlar xodimi sifatida shaxsiyat deb nimani tushunasiz? Shaxsiyat bu oila bo'lishi mumkin. Shaxsiyat bu ayolligi, farzandi, oilasi haqida gapirish mumkin. Bu yerda qanaqa qaysi nafsoniyatiga tegib, uni savodsiz deb gapirasizlar-da? Mayli, mayli, men unda emas gap. Sizlarni ayblov degan boshqa qiladigan anaqa emasman. U agarda kerak bo'lsa, sudga bersa, sud uni ana qiladi. Bemalol sudga mana sudga berish kerak dedingiz-a, sud hal qiladi bu materialda qanchalik u kishini shaxsiyatiga tegilgan. Qanchalik qo'yilgan gapda siz aytgandek, yozgan odam psixologga yordamga muhtojligi. Bilasizmi, sizni kasbingizni muhokama qilish bu shaxsiyatga kirmaydi, lekin sizni psixologik yordamga muhtojligingizni muhokama qilish bu to'g'ridan-to'g'ri shaxsiyatga kiradi. Kimni shaxsiyat deymiz? Mana jurnalist bizni muxbirimiz tayyorlagan materialda emas, aynan siz tayyorlagan materialda mana shaxsiyatni ko'ryapman. Siz bir vazirlikka odamsiz, sizni munosabatingiz, ya'ni ichki ishlar vazirligining munosabati bu vazirlikka munosabati. Vazirlik jurnalistni psixolog yordamiga muhtoj deb topdi bu yerda. Shunaqa topmagan. O'qib ko'ring, yaxshilab nima yozilganligini. O'qiganman, psixolog yordamiga muhtoj. Kim? Kimlar? Jurnalist etikaga rioya qilmaydiganlar. Axborot olamiga o'zini shaxsiy adovatini olib chiqadiganlar va alamzadalik kayfiyatida bo'lgan jurnalistlarga agarda shularning ichida kimdir o'ziga olgan bo'lsa, shu men to'g'rini gapiryapti deb olgan bo'lsa, o'zi to'g'risi o'sha ma'lumot. Unda bu odamga biz yordam berishga tayyormiz. Siz qaysi ma'noda nima qaysi materialdan kelib chiqib
bizni shaxsiy adovati bor deb hisoblamoqdasiz. Bizga siz nima yomon? Siz ma'noda hisoblayotganim yo'q. Nega unda bunday yozgansiz? Ha, gapigasini topadi degan ma'noda yozgansiz. Yo'q, siz bizga yordam berishga tayyormisiz? Siz rost 24 haqida gapiryapsiz. Rost 24ga. Mana postni olib qo'yinglar. Va kechirasiz, bizni ko'chada talashayotganimiz yo'q. Siz bir vazirlikka matbuot xodimisiz. Keling, gapga to'g'ri. Mana keling, bunday qilaylik. Postni nima maqsadda qo'ydinglar bir oydan keyin? Postni bir analitikski tahliliy ma'no yo'q. Bu yerga bergani keldim. Mana sizga savol beraman. Vazirlikki munosabati siz qaysi asoslardan kelib chiqqan holda jurnalistni psixolog yordamiga muhtoj deb topdingiz? Qaysi jurnalistni? Siz har bir vazirlikki vazirlik bu ichki sizga savol qaysi jurnalistni biz shunaqa deb topdingiz? Siz rasmiy javobda yozilgan jurnalist, Rost 24 muxbiri psixolog yordamiga muhtoj deb yozilgan. Yo'q, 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 iltimos, shunaqa yozganim yo'q. Hurmatli bo'limida psixolog jurnalistlarga yordam berish, psixologik yordam berish bilan shug'ullanadi. Keling, albatta yordam beramiz. Agarda shunaqa bo'lsa, muammolar bo'lsa, albatta yordam beramiz. Qaysi treninglar tashkil qilamiz? Xo'p, har bitta yozgan, men o'zim yozgan materialni siz yozdingiz nashda? Men siz har qanday material uchun javob beraman. Siz mana sizga savol, nima maqsadda sizlar shunaqa har bir materialist uchun, materialistga ketgan har bir so'z bilan uchun javob bering. Qaysi asosga ko'ra siz jurnalistni psixolog yordamiga muhtoj deb topdingiz? To'xtang, to'xtang, o'ta jurnalist deyilmi? Shu materialni yozgan. Yo'q, yo'q, muxbir. Shu muxbir. Qaysi muxbir? Shu materialni yozdim deylik man. Men shu materialni yozdim. Yo'q, qarang, jurnalist etikaga rioya qilmaydigan. Xo'p, etikaga rioya qilmaydigan. Shaxsiy adovatini axborot olamiga chiqaradigan. Media va alamzadali. Shularning ichida kimdir bormi, men bilmayman. Agar sizda bo'lsa, biz yordam berishga tayyormiz. Bu yerda shu materialni tayyorlagan muxbir deyapsiz. Men shu materialni tayyorladim. Yo'q, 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 to'xtang. Shu muxbir bizani xodimiga nisbatan shunaqa post chiqargan. Postni biz ne obyektivni deb hisoblaymiz? Shunaqa. Bu xodim bloger emas. Uni anaqasi yo'q, portalda chiqaradigan. Uni kim yonidan oladi xodimi? Siz uni ustidan kulsangiz. Men hozir sizga qo'yib beray u gapirgan gaplarni. Yo'q, men uni gapirgan gapini eshitishga kelyapman. Xo'p, bu yerda sizga material kerak. Sizga maqsad nima sizda maqsad o'zi? Ma'lumot olishmi, sifra olishmi yoki xodim ustidan kulishmi? Xodim ustidan kulishmas. Men orden so'zi bilan, orden so'zi, order bilan ordenni farqlamaslik, farqlamaslik emas. Juda yaxshi farqlaydi, juda yaxshi. Nega bo'lmasa qayta-qayta orden deb aytaman. Chunki men aytaman, shu joyda u odam bitta narsani gapirsa, davlatda ham boshqa gapiradi. Misol uchun, Xorazm viloyatida bo'layotgan voqeani aytish mumkin. Qashqadaryoda bo'lgan, Qashqadaryo viloyatida bo'lgan, Qashqadaryo to'xtang. Xorazm to'g'risida, uzr deydi. Xorazm to'g'ri. Kechirasiz, bizda hozir juda ko'p bunaqa holat. Shahar atamalari yoki ism atamalari haqida gapirayotganimiz yo'q. Orden va order so'zi. Shuni gapirayotgan. Va mutaxassis buni aynan shu sohani mutaxassisi. Agarda sizlar haqiqatdan obyektiv material chiqarmoqchi bo'lsangizlar, iltimos sizdan. Sizlar shuni tashkil qilish kerak edi. Yozdinglar-ku maqolalarda, bu orden bilan order. Shu paytda, siz nima deb so'zi? Nima demoqchi edingiz maqsadingiz? Bu ayol professional. U ishlaydi shu bilan. Agarda kimdir uyda muammo bo'lsa, kechayu kunduz chopib yuradi. Uning ikkita farzandi bor. Bittasi 1 yoshli. O'sha yig'ilishdan chiqib farzandim oldiga chopib ketyotgandim. Bitta qiz yuribdi anaqa syomka qilib, o'zini selfie qilyotdim, keyin menga savol berdi dedi. Radioga olaman dedi. O qiz bu xodimimizga radioga olaman deb aytdi deydi. Men daje syomka qilgani ham bilmasdim. Agarda men birinchi marta chiqmasligim deyapti. Agar men chiqsam, men sochimni to'g'rilab olardim deyapti. Yoki bir gapiradigan narsa men boshqatdan qaytarib yuborardim sifralarni. Radio degani uchun gapirdim, gapirdim deydi. Agarda savollar bo'lsa, daje anaqa aytibdi. Sinim bo'ldimi deb aytibdi daje shunga deydi. Savollari bo'lsa, agarda misol uchun yana qo'shimcha talab qilinsa jurnalistga shunaqa deydi. Qaytadan telefon qilib kechirasiz. Mana bu narsani noto'g'ri aytibsiz yoki mana bu joyda yetmayapti. Qaytadan yetib yuboring shu narsani yozib olaylik deb aytadi. Lekin sizlarni qo'ygan postingizda aniq xodimi shaxsiyatiga tiyish bo'lgan o'tdi. O'tdi hech qanaqa sizlarda anu yo'q maqsad. Bir analitika yo bir ma'lumot, axborot berish yo'q. O'tdi aynan shu xodim bilmayman nimagadir yomon ko'rib qolganmi uni yo boshqa bo'lganmi? Anaqa sizni qo'ygan postda iminni xodimni harakatlarini obsujdeniya, xodimni harakatlarini obsujdeniya qilish nima anaqasi bor. Postni blogi bo'lsa, pожалуйста, bu shaxsiy fikri. Lekin bu yangilik sayti-ku. Yangilik saytida sizlar qanaqasiga xodimlarni obsujdat qilasizlar? To'g'risi uni harakatlarini ustidan kulib chiqyapsizlar. Bunaqa qilish mumkin emas. Men savol bersam, siz mutaxassisligingiz nima? Yuristman mutaxassisligim. Yurist sifatida siz media mahsulotni na qadar obyektivligi, xolisligi haqida qanchalik haqqingiz bor xulosa chiqarishga? Xulosa sizga hech kim chiqargani yo'q, xulosani sud chiqaradi.
ekspertiza bo'ladi xulosa chiqarish kerak. Xulosa hali xulosa chiqarmasdan turib, Rost 24 saytini ustidan kuldi. Psixologik yordamga muhtoj, shaxsiy g'arazi bor, g'arazgo'y deyishga qanchalik haqqingiz bor? Kimmi? Qanchalik shu matnni yozgan mutaxassisga qanchalik haqqi bor? O'zingiz aytdingiz, bu xulosani sud beradi. Demak, bu materialga hali na ekspert, na sud o'z xulosasini bermasdan turib, siz jurnalistni nima uchun muhbirni shaxsiy adovati bor, shaxsiy g'arazgo'ylik va qaysi muhbir bizga? Men shuni yozdim. Nima uchun meni men udan tanimayman? Hali sud xulosasini bermasdan, ekspertiza o'zining ma'lumotini aytmasdan turib, fikrini xulosasini aytmasdan turib, qaysi qog'ozga asoslanib siz jurnalistni psixologik yordamga muhtoj deb topdingiz? Qaysi jurnalist? Muhbirni men deb, siz meni psixologik yordamga muhtoj deb aytdingiz. Agarda siz jurnalistika etikani, agarda siz jurnalistika etikaga rioya qilmasangiz, agarda siz axborot olamida bu so'zlarni qaytarishdan farqi yo'q. Shunaqa odamlar bo'lsa, kesin bizga yordam beramiz. Xulosa yo'q, berdi xulosa. Xulosa bunga kerak emas. Bu materialni g'araz borligini aniqlash uchun. Bunga xulosa hech kerak emas. Bu materialni yozgan odam aqli zaif. Treningga taklif qilish nima bo'ladi? Aqli zaifligini aniqlash. Treningga taklif qilish nima bo'ladi? O'zingiz aytgandek, treningga taklif qilish nima bo'ladi? O'zingiz aytdingiz, sud xulosasi kerak. Ekspert xulosasi. Hali sud xulosasi bo'lmadi, ekspert xulosasi bo'lmadi. Lekin siz vazirlik nomidan rasmiy siz Abrazamaniz jurnalistmi? Rasman. Siz Abrazamaniz jurnalistmi? Men mutaxassisligim jurnalist. Rasman meni psixologik yordamga muhtoj deb aytishga qanday haqqingiz bor? Men juda yaxshi. Juda yaxshi. Qaysi joyda men shunaqa deb javob? Siz aniq savol bermadingiz. Materialingizni keling ko'ramiz. Ochib o'qib bering. Keling. Uzr, baland gapirishga muhtoj qilyapsiz. Mayli, men bemalol bu sizdan kechdim. O'zingiz aytgandek, hali sud bo'lmadi. Shaxsiy g'arazgo'yligini aniqlaydigan media ekspert xulosasini bildirmadi, lekin siz lekin vazirlik muxbiri jinniga chiqardi. Qanaqasiga? Qaysi joyda? Mana qarang. Qarang, shu o'rinda jurnalistik etikani tushunmaydigan o'zining shaxsiy adovatini yoki alamzadaligini yangilik resurslari orqali axborot olamida namoyish qilayotgan qo'shtirnoy ichidagi muxbirlar uchun İçki İşler Vazirliği trening o'tkazyapti, tashkil etdi. Lekin qaysi biri siz shuning ichida? Bu bizga qaytarilgan javob yozilgan. Mayli, sizga qaytarilgan joy tepasizda bor. Bu uje xulosa umumiy qilinadi. Siz qaysi biri siz shuning ichida, ayting menga, qaysi biri siz siz? Qaysi biri siz? Sizni javobingizga ko'ra, keling boshidan o'qiylik, keling boshidan o'qiylik. Mana video kameraga gapirayotgan bu rasman vazirlikni javobi. Bu meni shaxsiy anaqa tegiga ichki ishlar vazirligi axborot xizmati rahbari G'iyosov nomidan berilgan javob. Ichki ishlar nima javob berilgan ekan, o'qib beringchi. Rahbari javobi bu vazirlik javobi bo'ladi. Vazirlik javobi vazirlik javobi sayt rasmiy saytida e'lon qilinadi, rasmiy ma'lumotlar. Mana bu yerda davlat organlarining ochiqligi to'g'risida ijtimoiy tarmoqlardagi Rost 24 portali O'viga intervyu bergan ichki ishlar organi xodimasi Rost 24 portali haqida gap ketyapti. Bir kontekstni ichida va siz aynan shu Rost 24 portaliga mana shu Rayhon Yakubovani materiali haqida gap ketayotganda siz muxbirni etikani tushunmaydigan o'zini shaxsiy adovatini deyapsiz. Qaysi bir bormi shu yerda? Mana shu materialda aytyapsiz. Siz buni yolg'iz. Yo'q, agarda shular bo'lsa, kesin. Yolg'iz post qo'ymagansiz. Siz agarda shu men pirichisi istaganim ichida bo'lsa, sizga ichki ishlar xodimida xodimiga nisbatan shaxsiy adovat bo'lish kerak. Ichki ishlar vazirligi. Men sizga shaxsiy adovat bor dedimmi? Ha, mana bu yerda aytilgan. Yo'q, shunaqalar bo'lsa, kelinglar, пожалуйста. Agarda shunaqalar bo'lsa, mana biz trening o'tishga tayyormiz. Bormi shunaqalar? Yo'q, kechirasiz, men shunda ayblayman. Siz ayb qani ayblagan? Mana Rost 24 portali. Da, mana sizda ozgina anaqa nima deydi? Kechirasiz, men bu yerda bizni maynavozchilik o'ylamayapmiz. Juda to'ppa to'g'ri. Siz mana o'zingiz egallab turgan lavozimni, mana kiyimlaringizga mos ravishda javob bersangiz, siz Rost 24 materiali uchun javob yozgansiz, to'g'rimi? Ha, birinchi qismida. Birinchi bu umumiy material, kechirasiz. Juda yaxshi. Mana shaxsiy blogimda o'zimni fikrimni bayon qildim. Kechirasiz, tegiga ichki ishlar matbuot kotibi Shohruh G'iyosov. Ha. Shaxsiy blogda bo'lsa ham qanchalik bunga haqqingiz bor? Haqqim bormi? Shaxsiy, demak, nimaga haqqim bor?
Qani siz aytingchi, nimaga haqqingiz bor deb so'rayapsiz? Nimaga? Kim? Muxbirni shaxsiy aloqadorlikda ayblashga. Qayerda mana shu materialni? Bormi shunaqa muxbir? Bu material siz bormi shunaqa muxbir? Siz yurist bo'lsiz. Yo'q, qarang, etika rioya qilmaydigan, shaxsiy adovati bor. Olamda axborot olamiga o'zini kamchiliklarini, o'zini shaxsiy muammolarini beradigan muxbirlar bormi shunaqa muxbirlar? Siz qaysi biriga o'zingizni kiritdingiz shuning ichida? Kechirasiz, men bitta masalani. Mana siz kechirasiz, yo'q deyapsiz. Yo'q, siz kiritdingiz. Men o'zim unday hisoblamayman, lekin meni vazirlik shunday deb hisoblamoqda. Men to'g'ri. Buning uchun javob berish kerak. Vot, hozir mana endi eshitasiz bu yo'lni. Hozir men sizga boyingini qo'yib beraman. Yana davomini aniq qizlar. Kechirasiz. Sizlar bizani xodimimizni uyaltirib, uni masxara qilib post yozishingizga nima haqqingiz bor? Kechirasiz. Bu post bu jurnalistga to'g'ri kelmaydi. Boshida tahliliy ham emas. Boshida aytdingiz, biz material masxaraligini, shaxsiy adovat borligini aniqlash uchun sud xulosasi kerak degan gapni siz aytdingiz. Va yana siz meni bunda materialni masxaralikda ayblayapsiz. Kechirasiz, bunaqa ayblash uchun yo'q, ayblamayapmiz. Mana hozir ayblamayapmiz. Mana qarang, hozir eshit. Hozir siz shunaqa material qo'ygan deyapsiz. Bu material xodimni ustidan kulish bo'lishi uchun. Mana qarang, hozir bu bizani xodim. Javob bering. Xodimni ustidan kulish bo'lishi uchun sud xulosasi. Eshiting. Eshiting. O'sha kuni eshiting. Mana vazifam. Ichki ishlar prezident farmoni bilan belgilangan 46-chi farmoni belgilangan. Xo'p. Maylimi ishlar? Hozir siz mana qarayman, keyin shubhalandim ba'zi bir vazifalaringizga. Mana qarayman, siz ishlasam maylim. Yo'q, kechirasiz. Hozir siz bu yerda bir savol ham bermayapsiz. Aniq savol bermayapsiz. Siz aniq savol ham bermayapsiz. Men sizdan savol so'rasam, sizga savol bersam, siz nimaga buni haqorat qildingiz? Nimaga siz ana qildingiz? Bitta bironta joyda haqorat yo'q. U yerda. Agarda siz o'zingiz shu jurnalistlarni ichiga kiritadigan bo'lsangiz, пожалуйста, keling, biz yordam beramiz. Bu yerda rost 24 mana sizga har bir savolingizga javob berdim. Rost 24. Har bir savolingizga sizga aniq. Yana bir savolim bor. Yana bir savolim bor. Sizning vazifangiz nimadan iborat? Mana qarang, endi mana vazifam belgilangan farmon bilan, prezident farmoni bilan, 46-chi farmon bilan belgilangan. Endi men sizdan so'ramoqchiman. Sizlar post yozishdan maqsadingiz nima edi? Kechirasiz, men savol bilan javob beraman. Yo'q, yo'q, yo'q. 46-ni izohlab bersangiz. Ha, izohlab ham beraman hammasini. Bu hozir temaga taalluqli emas bu. Kechirasiz. Bu temaga taalluqli emas. Men sizga aytaman, sizlar post qo'yishdan maqsadingiz nima edi? Ayting. Shu post qo'yish bir oy oldin olingan narsa material. U uje aylan bo'lgan. To'g'rimi? O'ta bir tahliliy narsa yozmagansizlar, boshqa narsa qilmagansizlar. Agar sizlar bizdan kelib, shu narsa tahlil narsa qilmoqchi bo'lsak, so'rasangiz, biz sizga katta qilib ma'lumot beramiz, informatsiya beramiz. Siz so'roq qilasizmi? Yo'q, men intervyumanmi? Siz intervyuni, qarang. Siz intervyuni, temani, siz temani aylantirmoqchisiz-da, meni aybdor qilib ko'rsatmoqchisiz. Hozir o'zingizlarni anaqa gap qilib ko'rsatasiz. To'xtang. Men sizga savol beraman. Nima maqsadda sizlar shu postni yozdinglar? Nima maqsadda post qo'ydinglar shu postni? Biz bizani xodimimizni savodsizlik qilgan, u xodimlar savodsiz, u bu deb qo'ydinglar. Buni oilasi bor, buni bola chaqasi bor. Men sizga aytaman, ularni tasavvur qiling, ko'rganda hozir o'z bechara yig'ladi ham shu tozdan o'chirib qo'ydingiz.
Kechirasizmi? Yo'q, mayli yig'lasinlar. Mana qarang. Ha, agarda xudo ko'rsatmasin, bu xodim ertaga mana kechayu kunduz nima janjal bo'lsa kim uyda? Shuni chopib boradi. Bu ayol kishi bo'lib turib, shu borib chopib borib, shu fuqarolarga yordam beradi o'sha yerda. Nechta nechta o'tdi janjalda bo'ladi. Mana hozir ayollarga qanaqa e'tibor qaratilyapti, to'g'rimi? Bular bilasizmi qancha yuk qotdi bularni og'irligi hozir. Bitta ayol kishi butun Piskentga qaraydi, endi qarang. Chopib yuradi shu. Shunday yuk qotdi. Juda ham yugurib yuradigan odam orden so'zi bilan order so'zini farqiga juda ham borish kerak. Farqsiz. Kechirasiz. Qarang, bu birinchidan, ikkinchidan biz jurnalistik buni utriyevsiz, utriyevsiz. U professional. Professional, xizmat vazifasi. Chiroyli gapirishi bilish shart emas. To'ppa to'g'ri. Chiroyli gapirishi, sochini to'g'irlashi shart emas. Shart emas. U ishini to'g'risi bo'ldi. Nimaga sizlar uni ustidan kulib yozdinglar? Ustidan kulganimizni. Vot, men sizgacha bunday qilib beraman. Shu qizni. Yo'q, menga qarang. Ustidan kulganimizni faoliyatini sizlar mana qarang. Boshling. Sud xulosasi kerak edi deysiz, lekin har gapingizda ustidan kuldingiz, kuldingiz, qaytaryapsiz. Mana eshitdim. Men ustidan kuldi degan ayblov qo'yishingiz uchun sud xulosasi kerak. Bizni qarang, eshiting gapni. Men sizga bir kunlik. Yana shu so'zni qaytarsangiz, men nima dedim, sizni umuman professional xodim deb hisoblamayman, siz yurist ekansiz. Sizning fikringiz. Mani ustidan kulishni ayblashingizni, shaxsiy fikringiz. Sud xulosasi kerak. Keling, shuni aniqlashtirib olaylik. Albatta. Bizni Ros 24 saytidagi mana shu maqolada qaysidir kimnidir ustidan kulishi topilib, ustidan kulish bor deb topilgan bo'lsa, ekspertizani xulosasi bo'ladi. Sizning xulosasi kerak. Sizning qo'lingizda ekspertiza xulosasi yoki sud xulosasi yo'qmi? Mani bunda ayblamaysiz. Hech kim sizni ayblayotgani yo'q. Keling, prosta maqsadni kamerani o'chirib orqaga qaytaringlar. Nechi marta ustidan kuldingiz? Mana uni ko'rsatasizlar keyin. Yo'q, men sizga keling. Ko'ring, nechi marta. Sizning hozir maqsad, to'xtang, qarang, sizning maqsad. Hozir yana shu so'zni qaytarasiz. Yana shu so'zni qaytarasiz. Bundoq qilaylik, qarang. Ustidan kuldingiz, kuldingiz deb 28 marta aytdingiz. Lekin bu so'zni menga aytishingiz uchun. Men sizga bitta narsa tushuntirib beraman. Sifatida. Ha, juda yaxshi. Bu yerda nafaqat hozir mana keling, bundoq qilaylik. Sizning maqsad. Sizning professional qarang, eshiting gap. Qanchalar professionalligingizdan bir xulosa keltiryapsiz. Utrirovat chiqyapsiz, siz utrirovat chiqyapsiz. Ruscha utrirovat deydimi? U anaqa qilib yuboradi. Umumiylashtirib yuboradi. Haqiqiy masaladan chetga o'tib ketyapsiz. Men sizning maqsadingiz, saytingizning maqsadi bir yangilik berish, to'g'rimi? Kelinglar, men sizlarga shu qizni, shu ayolni bir kunlik ish faoliyatini tashkil qilib beraman. Yonida ertabdan kechgacha yurasizlar deb faoliyatini yoritib berasizlar. Kelishdikmi? Bizga tashkillashtirilgan emas, bizni tashkillashtirilgan emas. Mana ertalab borasizlar deb ertaga kechgacha sizlar bilan birga yuradi. Uzr. Alo, sizlar u bilan birga yurib faoliyatini yoritib berasizlar. Bo'ladimi shunaqa? Bo'ladi, bo'ladi. Kelishdikmi? Labbay. Hozir, hozir chiqaman. Alo. Alo. Siz chiqmadingizmi anaqa? Chiqib kelmadingizmi? Kim? Jahon qani? Chiqib ketdi. Bay. Xo'p, mana zamister chaqiryapti. Mana. Qo'ling desam. Juda ham chiroyli bahona topdingiz. Yo'q, yo'q, mana hozir ham yuring, birga chiqib kelamiz, xolasiz. Mayli, birga chiqib kelaman. Ensa bu yoqqa chiqaramiz. Yo'q, men kechgacha bo'lishmanda, oxirgi. Bo'ldi, unda kutib turinglar, hozir men kelaman. Yo'q, kutib turmayman, tashqarisi bilan birga chiqib kelaman. Endi bu yerda ichki ishlar vazirligida shuning uchun tanaqa ish bo'lmasa, mana tez bor. Mana priyomni tanaqa, priyom. Endi sizga yuboramiz, xolasiz. Yana. Yo'q. Yo'q, xolasizmanda, kechirasiz, yo'q, xolasizman. Yo'q, men senga qarshi chiqmasam. Ayni vaqtda kechirasiz, Shohruxa kan kelishni xohlayapti. Siz o'sha kelayotganingizda anaqa bilan kelyapsiz. O'tirib turinglar. Yo'q, yo'q, yo'q. Men o'tirib turinglar, men telefonga gaplashaman. Bu siyonka qachon bo'lgan? Bir kun oldin. Ha, bir oy emas, bir oy bo'lgan. Bilasizmi, xizmat siz mana shunaqa narsani tushunishingiz kerakki, siz xizmat joydamisiz, xizmatingizni bajaryapsizmi? Men sizdan savol so'rab, unga javob oldimmi? U har bitta javobingizni orqasida mas'uliyat turibdi. Men sizni uyingizga yugurib ketayotganingizda yoki taksi to'xtatayotganingizda borib savol berib javob olsam, uni tushunish mumkin vaziyat. Lekin u ayol radioga intervyu bergan. Qarang, intervyu olganimizda odam kamerani oldidachi shunday o'zini yo'qotib qo'yadi, nima deyotganini bilmaydi. Endi mana eshiting, kamerani oldida necha marta yo'qotib qo'yadi degan bahonani keltirdinglar. Lekin u ayol hozirgina aytdiki, kameraga olayotganini men bilganim yo'q dedi. To'g'rimi yo'qmi? Shunaqa chiqdi.
bu vajji 100 marta keltirdinglar-da, lekin u ayol hozirgina eshitildi. Mana kameraga ham yozildi, aytdiki, men kameraga olinayotganini bilganim yo'q. Lekin sizlar 1001 marta kameraga olganda odam hayajonlanadi deydilar. U yerda hech qanday kamera yo'q edi. Men kamera olinayotganini bilganimda sochlarimni to'g'rilab olardim dedilar. Lekin sizlar qayta-qayta kamera ko'rganda hayajonlanishni bahona qilib keltiryapsizlar. Sözlərini, yox, bahonalarını, sözlərini ajratışdı. Məndən qorusunuz ustara bölüşüyle gəlir. Hər bitti gəpili bittəsi ki, doğru geliş gəlir. Sizlə köçədə adamların soraq qılasılı, sizlə ayıbdarlarının soraq qılasılı. Bu bitti gəpizdə kimsi ki, doğru gəlməsli gəlir, yalqanlı gəlir qorusudadır. İttirəyini qoyduyuzda, sözünün hatası var sorunun. Bunun üçün qılmasını gəlir. Keçirəz, mən içki işlər gəpini qançəli xata yox ki, doğruluyu yiyib, masulmasman. Mən haqqim yo'q uni xato deyishga ham, to'g'ri deyishga ham. Bu paytda men bilmasligim mumkin. Orden demay, orden deb tushunishim mumkin. Tushundingizmi? Men yo'q sen noto'g'ri gapiryapsan. Orden degan deb javob berayotgan odamni to'g'rilashga majbur emasman. Buni menga to'nkamang. Nimaga endi jurnalist orden bilan orden so'zini bilib to'g'rilash kerak-da? Shu so'zni bilish kerak bo'lgan, shu ishni bajarayotgan odam bilmasligi kerak. Siz ham sochqonlar jurnalistsizda. Bu narsa juda yaxshi. Bitirgan bo'lsangiz, sen bo'lib bilishingiz kerak. Jurnalist to'g'rilashga majbur emas. Jurnalist javob berayotgan odamni manipulyatsiya qilishga ham haqqi yo'q. Avval kelinglar, aniq qilaylik, predmetni gaplashaylik. Predmetni gaplashaylik. Kechir, savolga javob beringda siz. Mani yurist bo'lsangiz, qarang, siz qarang, sizga xotir bo'lingda, meni aybladingiz. Siz ayblayotganim yo'q, siz men menni eng noto'g'ri qilgan ishim hozir sizdan sporlashish. Men sizga naborot, siz mendan yordam so'rasangiz, men sizga yordam berishim kerak. Любой informatsiya bo'yicha. To'shtu postda bunaqa bo'lgani, to'shtimda qo'yganimiz. To'shtu uni tan olish kerak-da, sizlarda ham bor edi. Yozganda anaqa emasdan. Bu mayli kameraga emas, mayli balki yozib olasiz. Shundayligida ko'rsatgan. O'shanga prostacha iltimos qilish kerak-da, bir-birimizni to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz okupant har xil tomonda emasmiz. Biz bitta tomondamiz. Naborot, men sizga nima informatsiya kerak bo'lsa, men sizga bersam, shundan xursand bo'lib ishlashimiz kerak. Hozir siz men buni ushlab turganingiz shu uyat. Men uchun hozir men do'st sportlashish bosh eng oy oxirgi pasaytni deyish. To'g'ri, mana to'g'ri savol bera olmasiz sizga. Mana bilasizmi, bizi jurnalistika bu 4-chi hokimiyat, bizdan avvalgi 3-ta hokimiyatda xatolarini, kamchiliklarini ko'rsatish kerak. Bu birinchidan, ikkinchidan xizmat vazifasini bajarayotgan xodim, mana oilamda, mana bolam bor, boshqa bor deb bahona qilish kerak emas. U xizmat vazifasi. U prosta xizmat vazifasi. Sharoit hammada har xil bo'lishi. Agarda sizlarga misol uchun muammo bo'lsa, bo'lishi mumkin, lekin sharoitni bahona qilish umuman to'g'ri emas. Mana qarang, hozir bir-birimizni ayblash bo'ldi. Boshqa qilishchi juda noto'g'ri narsa. Shu ishda inspektor birinchidan oyligi qancha? Shu ishda har holda oylik, mayor oyligini, inspektor oyligini olib ishlab turib, yana meni bolam bor edi deb bu. Yo'q, u kim yetgani yo'q, uni menga yetdi-ku. Uni menga yetdi-ku. Sharoit tushuntiryapti, u menga yetdi. Endi qarang-da. Hozir bir-birimizni bu unaqa dedi, bu unda ayblashni qilmaylik-da. Iltimos sizdan, men uni eshitdim boshqon, lekin hech qatti bosh ko'tartirmadim. Ya'ni bolalar ham daje qarashdi-da. Ana sizlarni ham post qilayotgan edi-da, noto'g'ri gapirayotgan joylar bor ekan. Hozir ko'rsatib beradigan xolisiz. Men sizni hech kim anaqa qilayotgan yo'q, ayblab yoki voy sizlar bunaqa qildinglar, bosh qildinglar. Prosta reaksiya edi bu. Bizani xodimni, mana hozir ko'rdingiz-ku qanaqasi. Kim yonini oladi? Sizlar, misol uchun, bir narsa bo'lsa, bemalol postda chiqarishingiz mumkin. Bizaga bosim qilyapti deysizlar, boshqa qilishingiz mumkin. Yoki misol uchun, menga javob bermadi, yoki qani bu o'z odam bemalol chiqarishingiz mumkin. Ularni qo'lida bunaqa narsa yo'q. U bechora aytayotdiki, men deydi, bilmadim, men bordim o'sha boshliqqa deydi. Kim o'sha bilan gaplashdi, chiqarmaydi deb aytdi, yoki boshqacha qilmoqchi edi, men eshitdim gapini. Shuning uchun hozir biz bundoq qilaylik, qarang. Men hozir bu noto'g'ri ish, to'g'ri biz bir-birimiz bilan hozir menga gap bermay boshqa qilish, bu eng noto'g'ri va men uchun uyat narsa. Bunaqa menga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun sifatida bor narsani ko'rsatishadi. Buni bo'yolash. Juda yaxshi, men bo'yamayman, bo'yash kerak emas. Men sizga anaqa aytganim yo'q. Bir-birimizni ayblamaylik. Bir-birimizni ayblamaylik bo'ldi hozir. Yo'q, men sizni ayblashmayman. Prosta qarang. Savolga javob olishga keldim. Men savolingizga javob beraman. Savolingizga javob beryapsiz. Nimaga? Javob bermayman. Men har bir savolingizga javob beraman. Hozir bizning maqsadchi bo'ldi. Siz bunday qildingiz, siz bunday qildingiz, ayblash eng noto'g'ri narsa. Keling, bunday qilaylik. Men sizga mana informatsiya, informatsiya kerak sizga. Informatsiya kerak bo'lsa, so'rang, sizga informatsiya beraylik. Mana men bu xizmat birgalashib tashkil qilib beray. Yurasizlar, qiziq bo'ldi, juda qiziq. Bu anu oilaviy janjallarga borasizlar qanaqa? Bular misol uchun ko'chada ikkitasi urushib turgan bo'lsa, kerak bo'lsa erkaklar aralashmaydi. Bu janjal bo'layotgan joyga kirib boradi, kechasi bo'lsa boshqa bo'lsa. Shuning uchun agar biz ularni yonga olmasak,
kim yonini oladi? Ayting, kim yonini oladi bular? Mana shunaqa axborot olamida hozir juda ko'p bunaqa nohaqliklar